Darhaqiqat, shu kunlarda butun mamlakatimizda bo'lgani kabi viloyatimizning har bir hududlarida ham har kuning Navroz bo'lsin, jonajon O'zbekistonim degani bosh g'oya asosida bayram sayillari o'tkazilmoqda. O'yinlarni aytishdan oldin yodlashimiz yoki takrorlab olishimiz shart emas, chunki o'zbek milliy qo'shiqlarimiz qonimizga millat g'ururi bilan singan. Navroz shodiyonalari o'zining bor bo'y-bastiyu ko'rkini zamin uzra yoydi. Barchaning kayfiyati a'lo. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari ham ishning mas'uliyati oila yumushlaridan ortib, Navroz shodiyonasini nishonlashga ulgurdilar. Hamkasblar bir manzilda, bir davraga jamlandi. Qozon boshida bazanda bekajonlar sumalak isini taratishdi. Albatta ish boshqa, bunday dam olish, hordiq chiqarish, tadbirlar boshqa. Biz jamoamiz bilan bugun juda ham yaxshi, a'lo kayfiyatda sumalaklar qilyapmiz va Navruz bayramini nishonlayapmiz. Albatta bu bizga kelgusidagi ishlarimizga kuch-quvvat bag'ishlaydi va yana ham shijoat bilan ishlashimizga yordam beradi. Bahoriy kayfiyat bizga ham ta'sir qildi. Ya'ni bu yerdagi hamma xodim-xodimalarning kayfiyati juda ham ko'tarildi. Barcha hamyurtlarimizni Navroz bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Navroz olam barchaga muborak bo'lsin. Ayol bor manzil ozoda va obod bo'ladi. Ichki ishlar xodimlari ham vatan sarhadlarini qo'riqlashdek bo'lishlardan ortib bir xonadonning bekalari. Ular qay biri chaqqon ekanligini pazandalik bellashuvlarida namoyon etishdi. Navruzga xos bo'lgan taomlar tayyorlandi. Hamkasblar shirin didor fursatidan foydalanib, bir dasturxon atrofida ayyom tantanasini davom ettirishdi. Ichki ishlar boshqarmasiga qarashli bo'lgan Paxta oy maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilari Navroz yallalari Jon polkasi va Xorazm lazgisi kuylariga atalgan jozibali raqslari bilan tadbir qatnashchilarini o'zlariga rom etishdi. Navroz ayyomiga bag'ishlangan tadbir ichki ishlar boshqarmasi xodimlari jamoasiga ham kayfiyat ulashdi. Go'zal taronalar hamkasblarni chiroyli raqslar tomon chorladi.